Masalan, iPhone 17 Pro Max telefoni 40 watt quvvatlagich talab qiladi. Hozir esa juda ko'pchilik buni 20 wattli zaryadkaga quvvatlab kelmoqda. Bu telefonni batareykasini ishdan chiqaradi. Ya'ni 20 wattli zaryadka qo'yib yurish. 40 wattli zaryadka qo'yish o'rniga 20 wattli qo'yib yuribdi. Hozir juda ko'pchilik, masalan, juda ko'pchiligi original iPhone golovka olgan, vattiga qarasangiz 20 watt. 20 wattli ga qo'yib yuribdi hozir ham juda ko'pchiligi. Aslida 40 wattliga qo'yish kerak edi. Keyin masalan yangi iPhone telefon olgan odamlar bor, aksessuar do'konlariga boradi. Endi zaryadka olish kerak, zaryadka olish uchun boradi. Aytadi, original zaryadka bering deydi.